Gennady Nestor hozirgi vaziyatda juda ham yaxshi harakat qildi. 100% hozir qaror to'g'ri ekanligini isbotlamoqchi Gennady Nestor. Darvozamiz tomon birinchi taym davomida ikkita o'ta xavfli vaziyat bo'ldi. Biri Nestordan ko'ra Labanov zaxirada o'tirib xursand bo'lib ketgan bo'lsa kerak. Yaxshi ham maydonga tushmagandim deb. Va Nestorov to'pni xotirjamlik bilan o'yinga kiritib beradi. Mana takroran boyagi vaziyat. Avval boshlagan. O'sha ha, juda chiroyli boshlagan edi. Lekin hozir yaqqol vaziyat, hozir ajoyib vaziyat. Shomurod bo'linga qarab ketdi. Sababir deyapti. Uchrashuv boshlagan o'yindan tashqari holat. Ah, Shri Lankalik hakam. Nigohlaringda aylanib ketadi. Shu vaziyatda hozir bayroqchasini ko'tarmasa, yana o'sha qanot. Men hozir bejiz Bikmayev deganim yo'q. Shomurod aldab o'tildi. Markazda o'yinchi bor. Va so'nggi zarba! Darvozabon to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Bikmayevni bejiz aytganim yo'q, chunki Bikmayev darvozabon hozir avtogol sohibi bo'lishi ham mumkin edi. To'pni qaytargani qarang. Darvoza sari. Amalga oshirish uchun sifatida qaytdi. Xatoga yo'l qo'yildi va gol bo'lishi mumkin endi. Kechirilmasligi kerak bunday zarbani. Voy! Qanday qilib ura olmasligi mumkin qadrli futbol ishqibozlari? Adashmasam 6 ta oqli bosli futbolchilar jarima maydonchasi ichida harakat qilishayotgan edi. Uralmaslik uchun ham mashg'ulot o'tkazish kerak bunday vaziyatda. Marat Bikmayev hozir himoyachidan to'pni olib qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Oh. Yana Sergeyev. Va shartmidi hozir Sergeyevga to'pni uzatishni, chunki Bikmayev boshqalardan ilgarilab ketdi. Jeparov ham bor edi ku. Va qarshi hujum. Juda yaxshi, juda yaxshi. Shomurodov o'zi zarba berar balki. Markazga kim? Ajoyib zarba edi. Agarda ozgina pastroq bo'lganda server Jeparov tomonidan chap oyog'iga keldi. Yana nima kerak? Ozgina pastroq tepish kerak. Ha, imkoniyatlar bo'lyapti. Odil Ahmedovning tirishib harakat qilayotganligini ko'ryapsiz. Yaxshi. Burchak to'pi. Hech qursa burchak to'pi. Bosim kuchaygan sari xatolar ko'payapti xitoyliklarda. Ha, xitoyliklar ko'p xatoga yo'l qo'yishlari mumkinligini boya aytib o'tgandik. Ana shu xatolardan hozircha 2 marta foydalanmadik. Shunday vaziyatlarni uvoli tutmasaydi. Himoyachi hozirgi vaqtda Eldor Shomo ko'rinish hosil qilishi mumkin, chunki chap oyog'i bilan uzatib beradi. To'g'ri darvozaga, to'g'ri darvozaga yo'naltirdi. Ozgina qoldi. Bu safar darvozabon o'zini ko'rsatdi Eldor Shomurodov. Oyoq bilan bo'lmayapti, bosh bilan urish kerak degan qoida ishga tushdi. Birinchi bo'limda shuncha kuchli xatosi. Shuncha kutdik, shuncha hujumni va ikkinchi bo'limda bor yo'q 11-chi daqiqa o'tib boryapti. 3 ta qanday vaziyatga ega bo'lmoqdamiz. Yigitlar, gol kerak, gol. Uyat bo'ladi. Mana shunday o'yin ko'rsatib turib bo'lgan futbolchilarimiz. Yo'q, hamon hujum. Va Nesterov ajoyib qo'yil. O'zini qanday olqishlayotgan bo'lsa futbol muxlislari ham uni shunday olqishlab qo'yishlari kerak. İçte zarba, bir o'zi qoldi. Va qizil libosda harakat qilayotgan futbolchilar, muxlislar hayron. Juda yaxshi Shomurodov o'ziga harakat qilyapti. O'ng tomon bo'sh, Jeparov to'p uzatildi. Imkoniyat bor. Jeparov kimga, nega? Nega bunday? Nahotki biror bir o'yinchi mas'uliyatni bo'yniga olib shu zarbani bera olmasa. Men gapirgim kelmaydi. Hujumchi bilan harakat qilsak ham shunaqa holat, hujumchisiz harakat qilsak ham shunday holat. Mana ideal tarzda to'p yetkazib berdi. Nima uchun oshiryapti? Nega? Chapaqay futbolchi bo'lsa, chap oyog'ingda darvozani uzoq burchagiga Messi uslubida yo'lla. Bemalol urishi mumkin. Mashg'ulotlarda urib yurgan. Buni baholash sharhlovchilarga mumkin emas deb. Oy, ehtiyot bo'lish kerak. Termajamoz vakillari. Qoyil Nesterov. Shu yerda ham harakat qildi. Yana qaytor Nesterov, Iker Casillas. Gap bo'lishi mumkin emas uning o'yini. Qayerga yo'naltirib yuborganligi e'tibor bering. Bu yerda hech kim yo'q edi. To'p keladigan futbolchi uzoqroqda edi. Hammasini to'g'ri bajardi. Sag'algini tegindi. Sag'algini. Ammo qolganlarchi? Penalti. Afsus. Penalti. Qadrli futbolchi bo'lsa. Hakamga e'tiroz bildiryapti. Nestor bugun barcha ishni amalga oshirding, lekin yana bitta kerak. Hotki. Hozirgi vaziyat markaziy himoyachilar to'g'ri joylasha olishmadi. Hozir mana ko'rasiz, to'p uzoqlashadi hozir. Baribir kontakt bo'lgandan keyin futbolchi har qanaqa yurt hujumchisi yiqilishga harakat qilishga harakat qiladi. Bu yerda to'pni chiqarib yuborish kerak edi Anzur Ismoilov. E'tiroz bildiryapti. To'g'ri, shubhalidek tortishsa bo'ladigan holat. Lekin aynan to'pga o'ynamadi. To'pga o'ynamaganligi uchun yuragini ushlayapti xitoylik Nesterov. Nesterov qancha ishni bajardi, yana bir marotaba. Yana bir marotaba. Lekin qaytaradigandek tuyulyapti menga.
Menda ham qandaydir ichki ishonch bor. 82 daqiqada juda ham qiyin bo'ladi terma jamoa vakillari to'pni o'tkazib yuborishsa. Gaulin anchigina kuchli zarba egasi bo'lgan futbolchi. Bu o'yinchi aniqlikka ko'proq e'tibor bermagan holda borini oyoq va to'g'ri to'pning yo'nalishini topdi Nesterov, lekin kuchli yo'llanganligi uchun, aniq yo'llanganligi uchun top darvoza to'ridan o'rin oldi. Ha, 0-1. Qadrli futbol muxlislari, sen urmasang senga urishadi degan qoida ishlayveradi futbolda. Shuncha imkoniyat, shuncha vaziyatlar, shuncha vaziyatning uvoli tutmasa edi. Urish kerak edi. Mana shu holatlarda bizga Sergeyevni katta planni ko'rsatib yuborsa yaxshi bo'lardi. Ajoyib imkoniyatlarni ko'kka sovurdi, darvozabon topgandi. Bugungi uchrashuvda Nesterov nima qilsin? Yarim jamoa deyishadi darvozabonlarni, u deyarli jamoaning 3 dan 2 qismi bo'lib berdi, lekin butun jamoa bo'lish imkoniyati yo'q darvozabonda. To'g'ri tushunish kerak, ayniqsa penaltilar seriyasida yoki penalti tepilayotgan paytda top tepayotgan futbolchida hujum, qadrli futbol ishqibozlari, bugun umuman boshqacha holatda o'yinni yakunlamoqchi edik. Bugun terma jamoa vakillaridan butunlay boshqa narsa kutgan edik. Oxirgi hujum, zarba! Mana shu vaziyatdan foydalanganda bormi Aleksandr Geynrix? O'zi ham tushunib turibdi qanday imkoniyat boy berilganligini, lekin bu yerda biz uni ayblamaymiz, chunki zarba qattiqroq yo'llangan edi. Bu to'pni darvozaga yo'llab yuborish uchun umuman qiyin edi. Zarba yo'llamoqchi bo'ldi shekilli futbolchi. Uzoq burchakka yo'llangan. Uchrashuv bosh hakamining hushtagi chalinsa kerak. Nima uchun qo'yib yubormading deyotgandir. Albatta. To'p jarima maydoniga yetkazib berildi. O'yinda tashqari holat yo'q. Gol! O'yinning 30-chi daqiqasida qadrli futbol muxlislari, Odil Ahmedov juda ham chiroyli amalga oshirilgan kombinatsiyani nihoyasiga yetkazayapti. 1-1. 1-1. Hozir vaziyatni ko'ramiz. Bu yerda O'zbekiston terma jamoasi vakillari butun musobaqalar davomida ko'rsatayotgan uslublardan biri, futbolchilardan biri ataylab o'yindan tashqari holatda qoladi va uni ko'rgan himoyachilar to'xtashga majbur bo'lishadi. Shu paytda boshqa bir futbolchimiz himoyachilar ortidan maydonda paydo bo'lishi kerak va Odil Ahmedovga ham hozir barakala deymiz, chunki